yolg'iz ayol bo'lish bu birinchi o'rinda sen o'zingni qismlaringni terib olish hisoblanadi. Sen yolg'iz bo'lib qolgan kuningda sen sochilib ketgan kuning hisoblanadi. Qismlaring qanday yig'asiz bilasizmi? Kulging kelmasida farzandlaringga kulib turasiz. Puling bo'lmasida ularga ko'rsatmaysiz. Xolodilnikingda hech narsa bo'lmasida qayerdadir bo'lsa ham topib kelib hozingni to'ldirib qo'yasiz. O'zingning ichingda sevging bo'lmaydi, seni sevishmagan, seni tashlab ketishgan, lekin sen ichingda qayerdadir kuch topib uni yaxshi ko'rishing kerak. Sen bolalaringni mahkam bag'ringga bosishingga to'g'ri keladi. Hech kim seni yelkangni ushlamaydi, sen bolalaringni sen kuchlisan, senda hali hammasi zo'r bo'ladi deb ularga iroda berishing, bu sen o'zingni bittalab yig'ishtirib olishing hisoblanadi. Yolg'iz onalikdan haqiqiy onalikka o'tish bu bittalab kusochkalar, kichkina xuddi ushoq kabi